70 yoshli Narpayli Yotoxon bundan bir yil oldin spirtli ichimlik iste'mol qilib transport vositasini boshqarganligi uchun haydovchilik guvohnomasidan mahrum etilgan edi. Ammo oradan bir yil o'tib yana transport vositasini aynan spirtli ichimlik iste'mol qilib boshqargan va buning oqibatida 2 sinf maktab o'quvchisini urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Maktabdan uyga qaytayotgan 2 sinf o'quvchisining tan jarohatlari olib, og'riqli kunlarni boshdan kechirishiga spirtli ichimlik ta'sirida rol boshqaruvini yo'qotgan Otaxonning bu qilmishi sabab bo'lgan. Maktabdan kelish vaqtida u Oraliq ko'chada uyimizga yaqin joyda bir yosh katta keksa kishi mashinada urib ketgan. Doktorga olib bordik. Qo'li singan ekan. Operatsiya qildirdik. Qo'liga strijen sim qo'yilgan. Qizim hozir yaxshi, simlar turibdi. Simlarni endi oldiramiz. Haydovchilarga murojaat qilaman. Ichib yoki tez haydab begunoh bir gulday birovni bolasini o'stirgan bolasini aybdor qilib, unday azob berib ketmangizlar. Yoningizda o'rtoqlaringiz ham bormi, bir o'zingizmi deysiz? O'rtoqlari bor edi. Siz durib yubordim. Hozir ahvolingiz qanday? Yaxshi. Og'rimayaptimi qo'lingiz? Shu haydovchilardan nima deb qolasiz? Ko'ziga qarab mashina haydashimasin. Spirtli ichimlik iste'mol qilishning oqibati yaxshilikka olib kelmagan. Ko'plab yo'l transport hodisalariga sabab ham aynan sarxushlikdir. Nima sababdan spirtli ichimlik iste'mol qilib, transport vositasini boshqarib, voyaga yetmagan yosh bolani urib yubordingiz? Albatta, yosh bolani urib yubordim. Shu pilla olib doktorga olib bordim, balnisaga olib bordim. Balnisalarga hammasiga yordam qilishdim. Qizga hammasiga qarashdim. Endi menam 2 marta o'rag'am ishmayman, mashina haydamayman. Mendan katta, men xatarlarga ham hech qanday aroq ichishdi. Rulda o'tirib aroq ichib o'tirishlarni tavsiya qilmayman men. Hammadan kechirim so'rayman. Boladan ham kechirim so'rayman. Mahallalardan kechirim so'rayman, oq mahallalardan. Mazkur holat yuzasidan Narpay tumani Ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi bilan jinoyatchi qo'zg'atilib, surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan kimlarningdir qaro ko'zi bo'lgan dilbandlarni mashina g'ildiraklari tagida qolishiga sababchi bo'lmasdan yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Chunki sizni ham uyda oilangiz kutmoqda.